Kim ko'rdi? Shu efirda. Efirda samarqandlik Jimi ukamiz kayfga omga borganlar, omni polni ko'rsatibdilar. Om qo'pol bo'lsa ham polni yechingan. Ko'tini teshigi yo'q qo'pol bo'lsa ham omini teshigacha ko'rsatib o'tiribdi. Iltimos qilib qolaman, shu videomni tarqatib, ichki ishlargacha yetkazib, ustidan yozib, shu bir 15 ga tiqishlaringizni iltimos qilib qolaman Samarqand ichki ishlaridan. Уже bir or nomus qolmadi. И man harakat qilaman, qaysidir подписчик imga iltimos qilib bo'lsa ham, qaysidir друзья mga iltimos qilib bo'lsa ham, ustidan yozdirishga boshqa viloyat bo'lsa ham. И manda ham bir ikkita Samarqandni участковый lar nomeri bor. Yo bo'lmasa прям man Rossiyaga, man O'zbekistonga chiqib bo'lsa ham man ariza qildiraman. Uyat qolmadi. Ko'rsatishga blokka tiqadi mani. Tushunyapsizlarmi? Blokka tiqadi. Blokka tiqadi. Polni yechilib o'tiribdi. Amerikaliklar kayf qilsin. Amerikaliklar, o'sha tomosha qilayotganlar, yo'lda yurasizlar. Sizlarda ham qiz bordir, sizlarda ham apa bordir. Sizlarda bir, man tushunmay qoldim. Sizlar yo'lga ketib bir yechingan amni ayolni ko'rib kayf qilyapsizlarmi? Shunday kayf qilasizlarmi sizlar? Xudodan qo'rqinglar. Уже bir tamom bo'lib bo'lib bizani o'zbek auditoriyasi borku, chichib yubordingizlar butunlar, onangni eshak siksin sanlarni. Omni ham ekranga olib chiqib sikasanmi? Om bormi oldingga, kayfingni qil, yostiga chiqib xalqqa ko'rsatmay. Chichib yubordinglar butunlay. Ayrim sanga o'xshagan jalablar, sanga o'xshagan ko't gandonlar. O'zingcha xursandsan, om sikyapsan, xalqqa ko'rsatyapsan, maqtanyapsan. Qolganlar om sikolmaydi. Man san bilan bo'lganim bo'lgan, shu videoni tarqatib bo'lsa ham, blokka ketsam ham, boshqa profildan bo'lsa ham qo'yaman hozir. Ichki ishlargacha yetkazib, sani man tiqtirmasam yurgan ekanim jimay. Xudo urgan bir garchalar nogironsanda, qo'pol bo'lsa ham xafa bo'lma. Qilayotgan ishingni qara. Qilayotgan ishing to'g'rimi? Ha? Qilayotgan ishing to'g'rimi? Qilayotgan ishing to'g'rimi? Ha? O'yl bu kuningdan. Uyingda ota onang yo'qmi sani? Ha? Bu efirdagilarga похуй, erkakda bular. Yo'lga yuribdi, kayf qilib, 5 ga 1 urib yo'lga ketadi. Yo'lda sizlar yurasizlar, sizlarga ham xudo bor. Man shokka qoldim borku. E, onasini sikay, mayli, og'zimiz haromdir, so'kinarmiz, qarg'armiz. Lekin bunchalik qilganimiz yo'qda. E, o'ylay bu kuningdan. Samarqanddanmi, farqi yo'q, qaysi viloyatdan bo'lsa ham. Man dushanba kuni Samarqandga chiqaman, именно o'zim. Moskvada bo'lsam ham chiqib bilaman. Ariza ham qoldirib bilaman. Til ojiz, til ojiz bularni qiladigan ishiga уже вообще нагло borku, jalabxona bo'lib ketdi, нагло. Ichki ishlarimiz qayerga qarayapti? Mahalla nimalar raislari qayerga qarayapti? Uyalmaysanmi, Jimi? Ertaga qo'ni qo'shning ko'rishi bor, уже bilasanmi? 300 odam bo'lsa, 300 odam запись qildi. San bilan уже bo'lganimiz bo'lgan. Qarab tur, man seni qo'ymayman endi. O'sha xon bilan urushganda, xon ustingdan yozaman deganda, qilma, o'zi bir chala nogiron degandim. San bilmayganing. Xudo urib bo'lgan ekan sani. Omni sikib yot, man san bilan dushanba kuni gaplashaman. Qarab tur. Iltimos, поделиться qilib, рек ka chiqarib beringlar shu videoni. Hozir man hozir Jimini ham rasmini qo'yib qo'yaman hozir.